Assalomu alaykum. Bu videoni tinimsiz, yuragi ko'p og'riydigan insonlar ko'rsin. Mani qabulimga juda ko'p bemorlar keladi va ular ko'pincha yurak og'rig'idan shikoyat qiladi. Savol tug'ilishi mumkin. Yurak og'rig'i bor insonlar nevropatolog qabulida nima qilishi mumkin? Endi bu qiziq savolning javobiga o'tamiz. Bugungi juda qiziq mavzu bu kardionevroz yoki sindrom da Costa holatini ko'rib chiqamiz. Kardionevroz nima degani? Bu ko'pincha yurak sohasida paydo bo'luvchi og'riqlar, shu bilan birgalikda nafas siqilishi, havo yetishmaslik hissi, yurak sohasida sanchuvchi, qisuvchi, lo'qillovchi og'riqlarning paydo bo'lishi, bu og'riqlarning ko'pincha emotsional buzilishdan keyin kimdir xafa qilsa, o'ta asabiylashsa, o'ta hayajonlansa, yurak sohasida og'riqlarning paydo bo'lishligi, shuningdek bemorlarda ko'p terlash, o'ta ta'sirchanlik, tabiatan bitta narsaga juda ko'p ta'sirlanib ketish holatlari bo'lish ehtimoli yuqori. Endi kalit, ключевой joyi bunaqa bemorlar kardiolog huzuriga borganda 2 martalab, 3 martalab yuragini EKG qildiradi, echo qildiradi va boshqa tekshiruvlardan o'tsa ham yurakda aytarli o'zgarishlar chiqmaydi. Xo'sh, bunda muammo nimada? Muammo qayerdan kelib chiqadi? Birinchisi bu asab bilan bog'liq bo'lgan holat. Ya'ni insonning vegetativ nerv sistemasi bor. Kuzatuvchilar uchun tushunarli bo'lish uchun bu qanday sistema? Ya'ni insonning nerv sistemasini shartli ravishda somatik va vegetativ nerv sistemasiga bo'lib olamiz. Somatik degan paytda faqat mushaklarni, suyaklarni nerv bilan ta'minlanishi. Vegetativ degan paytda insonning ichki a'zolari, ko'proq yurak, o'pka, jigar, ichak, nima ichki organlar bo'lsa, ularning ish faoliyatini vegetativ nerv sistemasi boshqaradi. Bu kardionevroz, kardiofobiya holatida esa aynan o'sha vegetativ nerv sistemasida buzilishlar yuzaga keladi. Ya'ni bunda bemorlarda vegetativ nerv sistemasining markazi bu bosh miya, bu oliy markazi bosh miya hisoblanadi. O'shanda buzilish bo'lgan paytda kardionevroz holati kelib chiqadi. E'tibor beramiz. Haqiqiy yurak kasalliklari ko'pincha bu jismoniy yuklamadan keyin og'riqlarning paydo bo'lishi, og'riqlarning chap tomonga berishi, ko'proq sanchishi kabi holatlar bilan yuz bersa, kardiofobiyada asabiylashish, hayajonlanish birinchi o'rinda turadi. Bunda bemorlarga yurak qaysi sohangizda og'riq bor desangiz, ko'pincha bitta tochkani ko'rsatishi mumkin. Yurak og'riqlarida esa ko'pincha tarqalgan og'riqlar paydo bo'lishni boshlaydi. Endi haqiqiy yurak og'riqlarida EKG qilgan paytingiz, echo qilgan paytingiz katta ehtimollik bilan o'zgarishlar chiqadi. Xo'p, bejizga bu kasallikni sindrom da Costa demadik. Xo'p, Amerika Qo'shma Shtatlarida fuqarolar urushi davrida harbiylar o'rtasida yosh yigitlar, 20-25 yosh yigitlar o'rtasida to'satdan yurak og'riqlari paydo bo'la boshlagan. Da Costa degan harbiy shifokor olim bu harbiylarni tekshirib ko'rgan paytda yurakda organik, ya'ni yurakda haqiqiy o'zgarishlarni topa olmagan. Bu ko'proq asab bilan, psixika bilan, ruhiyat bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar hisoblanadi. Endi, xo'sh, bu kasallik sodir bo'ldi. Bemorni qanday davolash mumkin? Birinchi navbatda bemorni dorilar bilan, dorilarsiz, ya'ni psixologik yordam, keyin shu bilan birgalikda bemorni o'zini ham feedback, ya'ni bu kasallik tushuntirish orqali ham olib chiqib ketish mumkin. Sizda yurak sohasida og'riqlar bo'lganmi? Yuragingizning ko'pincha sanchishi kuzatiladimi? Yuqoridagi fikrlarimizga qo'shilasizmi? O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Siz bilan doktor Alimov bo'ldi. Konsultatsiya yozdirish uchun yuqoridagi va pastdagi raqamlarga telefon qilib yozdirishingiz mumkin. Va nevrologiyaga oid, tibbiyotga oid eng qiziq va oxirgi ma'lumotlarni, bemor suhbati jarayonlarini bilishlik uchun quyidagi silka Telegram orqali doktor Alimov Telegram kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Siz bilan har doimgidek aqlli insonlar uchun doktor Alimov bo'ldi.